Diqqat, shoshilinch xabar. O'zbekistonda avtomobillar uchun shartnoma tuzish vaqtincha to'xtatiladi. Katta bolalar endi nima qiladi? Tezkor xabarlardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lish uchun video ostiga like bosib qo'yishni unutmang. Diqqat, 4-yanvardan boshlab UzAuto Motors shartnoma tuzish, barcha avtomobillarni topshirish va barcha to'lovlarni qabul qilishni vaqtincha to'xtatadi. Kompaniya bu holat 4-5 kun davom etishini bildirdi deyiladi ma'lumotda.